Nurafshonda yana bir tong otdi. Odiljon quyosh chiqmasdan shahar 3-chi sektori binosida joylashgan ishxonasi sari yo'l oldi. Sanoat sohasida ko'plab loyihalarni amalga oshirgan tadbirkor joriy yilning yanvar oyida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha Nurafshon shahar hokimining Chig'iriq mahallasidagi yordamchi lavozimiga o'tkazilgan ochiq tanlovda ishtirok etib g'olib chiqqan. Chig'iriq Toshkent viloyatining ma'muriy markazi Nurafshon shahrining chekka qismida joylashgan mahalla idorasi uchun yangi bino qurilishi kutilayotgani bois hokim yordamchisiga hozircha shahar 3-chi sektorining binosidan alohida xona ajratilgan. Odiljon Ataullayev ertalabdan sektor boshlig'i hamda mahalla fuqarolar yig'ini raisi faollar bilan hududdagi dolzarb masalalarini muhokama qilishdi. Kunlik ish rejasi tuzildi. Unga muvofiq bugun ham aholining bandligini ta'minlash yuzasidan tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkaziladigan, tomorqa yerlarining holati o'rganiladigan, ehtiyojmand oilalar holidan xabar olinadigan bo'ldi. Shundan so'ng u sektor binosidagi xonasida fuqarolarning murojaatlarini qabul qildi. Ish so'rab kelgan yoshlarga hududdagi sanoat korxonasiga borishni taklif etdi. Yana bir fuqaroga subsidiya hisobidan tikuv mashinasi olib beriladigan bo'ldi. Kunlik rejaga muvofiq shahar 3-chi sektori mahalla fuqarolar yig'ini, tijorat banklari vakillari hududni mahallabay o'rganishga kirishdi. Biz birinchi navbatda mahallada xatlovdan boshladik. Xatlov davomida 312 ta xonadon, 522 ta oila, 1578 nafar aholi soni aniqlandi. Shulardan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgani 335 tani tashkil qildi. Aholi sonini 4 toifaga bo'lib oldik. Birinchi toifa va ikkinchi toifa, uchinchi toifa bo'yicha tadbir belgilab hozir o'sha yo'nalish bo'yicha ishlarni olib boryapmiz. Birinchi navbatda bularni kasb-hunarga o'qitish, ishlash istagi borlarni aniqlab ishga joylashtirish, tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha bular bilan muntazam ravishda aloqani o'rnatib oldik. Birinchi toifadan 4 ta fuqaroga 33 milliondan har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha 14% 3 yil muddatga 6 oy imtiyoz davri bilan kredit ajratib berdik. Daromadi kam bo'lgan, mana ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalardan 4-tasiga subsidiya asosida issiqxona qurib berdik. Ayollar daftarida turgan opa-singillarimizdan 4-tasiga tikuv mashina berganmiz subsidiya asosida. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lganlarda 20 milliondan ortiq homiylik yordamlarini ko'rsatdik. Mahallabay ishlashning vertikal tizimini yaratib berganlar prezidentimiz har bir oilani xonadoniga kirib, aholining iqtisodiy, ijtimoiy ahvolini har kuni o'rganing degan topshiriqlari bor. Davlat rahbarining topshirig'i esa har kuni har bitta oilaning ahvoldan xabardor bo'lib turamiz, kunlik monitoring olib boramiz. Qayd etilishicha, shakllangan balans bo'yicha mahallada 1-chi toifaga 30%, 9.6%, 2-chi toifaga 70%, 54.5%, 3-chi toifaga 6%, 9%, 4-chi toifaga 106%, 34% oilalar kiritildi. Mahallada lider tadbirkor sifatida Saidali Burxonov tanlab olingan. U kishi boshqarayotgan tadbirkorlik subyekti nafaqat Nurafshon shahrida, balki viloyatda ham yirik eksportyor korxona hisoblanadi. Ishlab chiqarish quvvatlarini oshirib borayotgan, yangi loyihalarni hayotga tatbiq qilayotgan korxonada yaratilayotgan yangi ish o'rinlariga asosan mahalladagi ishsiz fuqarolar qabul qilinmoqda. Hokim yordamchisining lider tadbirkor bilan bu galgi uchrashuvida ham aynan mazkur masalalar muhokama markazida bo'ldi. Ish so'rab kelgan 2 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi. Dastlab biz 32 ta ish o'rni yaratib, shu korxonani tashkil qildik. Mahsulotni 2021 yilda 92%'ini eksport qildik. 21 yılda 10 milyon 600 bin dolarlık mahsulot eksport qilishga erishdik. Biz ishlab chiqarishni kengaytirib, korxonamizni Olmaliq shahrida filialini tashkil qildik. Chinoz tumanida klaster tashkil qildik. 2021 yılda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida klaster tashkil qildik. Shahrisabz shahrida don mahsulotlar qayta ishlash korxonasi tashkil qildik. Korxonamiz tarkibida 130 nafar ortiq ish xizmatchilar xizmat qiladi. Chig'iriq mahallasida 2022 yil boshidan boshlab biz kunni ish boshlanishida hokim yordamchisi bilan birgalikda boshlaymiz. Hokim yordamchilari bizda qanaqa muammomiz bo'lsa, juda katta yordam beryapti. Yoshlarni korxonamizga olib kelib, seminarlar tashkil qilyapmiz. Ularni tadbirkorlikka qiziqishini oshirib bormoqdamiz kundan kunga. Yangi tashkil qilayotgan korxonalarimiz, klasterlarimizga o'sha bizda tajriba orttirgan yoshlardan rahbarlar, mutaxassislar tayyorlab, birgalikda ish olib bormoqdamiz. Mustaqil tadbirkorlik faoliyatini boshlayotganlarni ishda yoshlarimiz juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Bu lider tadbirkorimiz bilan bizni asosiy 3-ta yo'nalish bo'yicha hamkorligimiz bor. Bo'sh ish o'rinlari bo'lib turadi. Mahallamizda hududida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yosh tadbirkorlarimiz bor. Ularni mana shu lider tadbirkor bilan bog'lab
ularning ish faoliyatini ularga ko'rsatib, eng tajribalarini ular bilan o'rtoqlashamiz. Yosh tadbirkorga bular madadkor bo'lyapti. Hatto korxona bo'lganligi uchun kredit sohasida masalalar bo'lib qoladi, soliq masalalarida bo'ladi. Eksportyorlarga yaratib berilayotgan sharoitlarda ular bilan hamkorlikda qo'limizdan kelgancha ularning ishiga biz ko'makchi bo'lyapmiz. 6 million dollar kredit olishda ko'maklashdik. Yil boshidan Agrosavdo Holdingning bo'sh vakansiyasi bo'yicha 20 ga yaqin yoshlarni ishga joylashdik. Qayd etish lozimki, mazkur korxona ehtiyojmand oilalarga moddiy yordam ko'rsatishda, mahalladagi ijtimoiy masalalarning yechimini ta'minlashda baholi qudrat yordam beryapti. Xususan, tadbirkorning tashabbusi bilan mahallada Navro'z bayramini o'tkazishda ulug' ayyom kunlari kam ta'minlangan oilalar nogironligi bo'lgan shaxslarning ehtiyojlari uchun 65 million so'm mablag' ajratildi. Mahallada kaftek yeridan million so'm daromad topayotgan tomorqa yer egalari ko'plab topiladi. Ularning safi yildan yilga kengayib boryapti. Usta dehqonlarning tashabbuslari hokim yordamchisi tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Ularga imtiyozli kredit ajratilyapti, subsidiya berilmoqda. Yaqinda hokim yordamchisining tavsiyasi bilan yana bir xonadonga Tinchlik ko'chasi 7-chi uyda subsidiya hisobidan issiqxona qurildi. Salom alikdan so'ng hokim yordamchisi ham qo'liga belkurak oldi. Siz ishlashingiz, mehnatingizni ko'rib, men zavqlanib ketdim aka. Bu aslida o'zi bilsak, bu soliq uchun mana shu yer ag'darish qonun foydada. Soliqqa juda katta foydasi bor. Davlatimiz tomonidan berilgan subsidiya asosida sizga issiqxona qurib berdik bir sotqa. Endi xudo xohlasa bundan unumli foydalanib, meva-sabzavotlar yetishtirasiz aka. Albatta, albatta mana qonunimiz 2 kun ichida buni ichida ekib tikib qo'yamiz. Biz o'zi asli qishloq sharoitida katta bo'lganmiz. Qishlog'imizda yoshligimizda mana shunaqa belkurakni olib, yerni ag'darib, rosa pomidor, bolgarskiy, chesnok, piyoz, shunaqa kartoshka, shunaqa narsalar ekardik. Ozgina mehnat qilganimizga tanamiz yayradi. Mazza qildik, sizga katta rahmat. O'zim nafaqadaman. 4 ta farzandim bor qaramog'imda. Mana shu yerdan unli foydalanamiz. Sumaloq ekdim. Ana ozginasi qoldi, men buyalarni tugatib qo'ldim. Hokim yordamchilari keldi. Nima yordam qilish kerak dedilar. Issiqxona imkoniyati bormi deb so'radim. Bordi, mana issiqxona qurdirib berdilar. Subsidiya asosida. Mashina xodolasi foydalanamiz. Shu ko'chada istiqomat qiluvchi Mavluda Ayarixsiyevaning tomorqasida ham bo'sh joy qolmagan. Hatto qurilajak uyning poydevorini ichiga ham ekin joylashtirilgan. Qariyb 70 yoshga yaqinlashib qolgan onaxon barakani halol mehnatda deb biladi. Farzandlari, nabiralarini ham tomorqada ishlashga, yerdan samarali foydalanishga, dehqonchilik qilishga undaydi. O'zi ham tinmaydi. Bugun oila tomorqasidagi issiqxonada 10 dan ziyod turdagi ko'katlar, sabzavot mahsulotlari yetishtirilyapti. Yetilgani peshma-pesh bozorga chiqarilmoqda. Erta bahorda shu martning birinchisidan urug'li sovuzi bormi, shalg'am bormi, turib bormi hammasini ekib, moyda oxirida urug'ini olardik. Sotardik. Sovuzini noyabrda ekuvdik, mana hozir pishdi. Endi sotyapmiz, teryapmiz. Bolgarskiy ko'chat bor, baqlajon bor, archqalampir bor, pomidor bor, rayhonlar bor, gul ko'chatlarimiz ham bor. Ularni sotuvga mana oxirlashib qoldi. Ikkita issiqxonamiz bor. Buni isib ketgandan klyonkalarni olib qo'ydik. Yarim sotik ichida gullarni yetishtiramiz. Mana erta qo'limizga pulini ko'ryapmiz. Shu to'ylar qilyapmiz, uylar olyapmiz, yaxshi kunlarga ishlatyapmiz. Bundan tashqari, tomorqaning chekki qismida quyonchilik, parandachilik yo'lga qo'yilgan. Chorva mollari boqiladi. Ko'rinib turibdiki, oila 3 sotixlik yerdan unumli foydalangan holda oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojning asosiy qismini o'zida yetishtirilgan mahsulot hisobidan qondirmoqda. Mahalladagi yana bir xo'jalikda issiqxona maydoni kengaytirildi. Sabzavot ko'chatlari qadalgan ekin maydoniga tomchilatib sug'orish tizimi o'rnatildi. Qayd etilishicha, yiliga 3 marotaba hosil olinayotgan tomorqa oila ning asosiy daromad manbayiga aylangan. Bir sotik issiqxona qilgandik. Yiliga 2 marta, 3 marta hosil olib, daromadi bilan bu yoqqa yana 3 sotiklik issiqxona qildik. Endi bunga hozir mana bodring ekdik. Xudo xolasa hosillarni ko'rish niyatidamiz. Bundan tashqari kartoshka yetishtiryapmiz. Fevral oyida ekkanmiz, pishib qoldi, hosilimiz bo'lib qoldi. Birinchi issiqxonamizda ko'chatchilik bilan shug'ullanamiz. 4 yildan beri bolgarskiy, pomidor, baqlajon ko'chatlari
tomchilarini yetishtiramiz. Bundan boshqa paytlarda ko'kat yetishtiramiz. Tomchilatib sug'orishni bu yil yo'lga qo'ydilar. Suvimiz ko'proq tejalarkan. Keyin bunga beriladigan o'g'itlarni hammasini shu bochkaga solamiz. O'zi sug'orilganda o'zi yetib borar ekan dorilari. Ishlov kamroq berilar ekan, o'tlar kamroq o'sar ekan. Asosiy daromadimiz shu dehqonchilik orqasidan bo'ladi. To'rayev Ikrom akaning xonadoni bular mahallaga ibrat bo'ladigan xonadon. Ularga biz taklif bergandik, mana tomchilatib sug'orish bo'yicha, chunki suv tejamkorligi bor. Qish mavsumida esa isitish tizimida muammo bo'lib turibdi. Biz hozir har bir oila tadbirkor dasturi orqali ularga imtiyozli mablag' berib, 3 yil muddatga 14% asosida 600 imtiyoz davri bilan berib, ularga shu issiqlik tizimini o'rnatib berishni rejalashtirganmiz. Xatlov davomida aholi tomorqasi mavjud yeri 18 gektar tashkil qilar ekan. Biz har bir xonadonni o'rganish jarayonida mahallamizda aholi tomorqasidan daromad oladigan qismi ham aniqlandi. Bir xil xonadonlarga kirganimizda tomorqasidan daromad olmayotganlari ham ma'lum bo'ldi. O'sha jarayonda biz ularga to'g'ri yo'nalish berdik. Bizni bergan taklifimiz bo'yicha tomorqasini ishga tushirdi. 50 dan oshiq xonadonlarga ashqovoq urug'ini tarqatdik. Ular hozirgi kunda ashqovoqni yetishtirishyapti. Undan tashqari bizda chorvachiligi bor, quyonchiligi bor, parrandachiligi bor. Davlat rahbari har yig'ilishda ta'kidlaydilarki, har bir xonadonda 100 ta tovuq, 50 ta quyon asalari bo'lsin. Deydi. Bu gap bejizga emas ekan. Sababiki, men hozir xonadonlarga kirganimizda bitta quyonni o'zidan bir yilda 3 marta ko'payishini bildik. Kamida 20 tadan ko'payganda ham 60 ta quyon ko'payar ekan. Parrandachiligi bor, chorvasi bor, asalarchiligi bor. Yangi g'oyalar berib, aholini tomorqalarida biogumus yetishtirish bo'yicha Qizil Kaliforniya cho'lchangi bor, tomorqalarda yetishtirish bo'yicha ularga ham takliflarimizni beryapmiz. Yangi-yangi yo'nalishlar bo'yicha aholimizga yangi-yangi takliflarni beryapmiz. Hokim yordamchisining taklifi targ'iboti natijasida tomorqada yetishtirilayotgan mahsulotlar turi kengaymoqda. Yangi yo'nalishlarga asos solinyapti. Masalan, Elyor Muhammadaliyev tajriba tariqasida tomorqada chuvalchang yetishtirishni boshladi. Xomashyo, mahalliy o'g'it, qo'ni-qo'shnilardan yig'iladi. Unga chuvalchang qo'yiladi, ma'lum muddat saqlanadi. Tayyor mahsulotga xaridorning o'zi kelyapti. Yerga kuch beruvchi mahalliy o'g'it Toshkent shahridagi xaridorlar tomorqachilarga jo'natilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qoldim, kuzatib bordim. Qiziqib qoldim keyin chuvalchilarga. Chuvalchangga go'nga tashlab, begomus qilib chiqarib, issiqxonaga, sochiq yo'lga qo'ydim. O'z mablag'im bilan 3 kvadrat ob yetkazib boqayotgandim. Endi vaqtdan yutay deb hokim yordamchisidan so'radim, imtiyozli kredit olaylik deb. Hokim yordamchisi ko'magi bilan 33 millionlik kredit oldik. U pulga chuvalchang sotib oldik. Jami 20 kvadratda chuvalchang yetishtiryapmiz hozircha. Ancha yengillik bo'ldi mana. Ikkita qanor yordamchi kuch keldi-da bizga. Hokim yordamchimiz, yoshlar yetakchimiz mana Chorasxon. Ana tomorqadan unumli foydalanish bo'lsa biz har yili aholiga tushuncha olganimiz bilan ko'pchilikda uncha unumli foydalanmasdi. Hokim yordamchisi kelgandan beri yangi g'oyalar berishdi. Tomorqani samarali foydalanishyapti. Chig'iriq mahallasida umuman issiqxona bo'lmagan. Mana bular kelgandan beri 4 ta issiqxona bir sotiqdan subsidiya asosida qurib berildi. Chuvalchangdan quyonchilik bilan shug'ullanishyapti. Asalari bilan shug'ullanishyapti tadbirkorlarimizga. Aholimiz bir-biridan ko'rib chuvalchang boqishdi. Qo'shni mahallalar ham kelib o'rganib ketishyapti. Mahallaning Toshkent yo'li ko'chasi bo'yidagi bo'sh joyda homiylik asosida sartaroshxona qurildi va inshoat ehtiyojmand oilaga foydalanish uchun beg'araz berildi. Kunning ikkinchi yarmida hokim yordamchisi mazkur sartaroshxonaning faoliyatini ko'zdan kechirdi, ishchilari bilan suhbatda bo'ldi. Maktabni bitirganimdan keyin biroz yurdim, shu vaqt ichida sartaroshlikka o'qidim. Mahallamizda sartaroshxona ochilibdi, shu yerga keldim, ish so'rab, shu ishga qabul qilishdi. Hozirda ish joyim yaxshi, daromadim bu joyda kishi ishlamiz, mahallamiz odamlariga, elimizga, yurtimizga foydamiz tegadi. Qayd etilishicha, ayni kunlarda shoxobchaning bitta xonasidan foydalanilayotgan bo'lib, mahalladagi 2 nafar yoshning bandligi ta'minlangan. Yonidagi xonaga zarur jihozlar keltirilgach, yana 3 nafar yigit-qizlar ishga olinadi. Mahalladagi tadbirkorlik subyektlarining yangi loyihalarini hayotga tatbiq qilishda xotin-qizlar, yoshlar tadbirkorligini, ularning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Ana shunday sa'y-harakatlar natijasida ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarning daromad manbai shakllantirilmoqda. Daftarlardagi ro'yxat qisqarmoqda. Oldin men uyda o'tirardim. Shu mahallada ishni eshitib, shu yerga ishga keldik. 3 oydan beri yaxshi ishlayapmiz. Ishlashdi, tikishlarda o'rganib qoldik. Bichishlarda, tikishlarda uyimizga yaqin, bolalarga qarab, uy ishlarini qilib, xotirjam ishga kelamiz.
İş veruvchilarimiz ham yaxshi, mehribon. Yosh qizlarni ko'ylaklarini tikyapmiz. Shu yerda ishlab ro'zg'orimizga yordam beryapmiz. Oyliklarimiz yaxshi. Xursandmiz ulardan ish berib, ish ta'minlaganiga. Rahmat. Tadbirkor ayol Umida Isoqova 3-chi sektor hamda hokim yordamchisining tavsiyasi asosida kelgan ehtiyojmand oilalarda istiqomat qilayotgan xotin-qizlarning bandligini ta'minlayapti. Bugun tadbirkor ishlab chiqarish quvvatlarini oshirishga intilyapti. Buning uchun moliyaviy ko'makka imtiyozli kreditga ehtiyoj sezdi. Hokim yordamchisi Umidaning tashabbusini qo'llab-quvvatlab, tijorat bankiga ijobiy xulosa berdi. Biz oilaviy korxonani boshlaganimiz 2 yil bo'ldi. Asosan 5 ta ishchi bilan boshlagan edim. Hozir mana hokim yordamchilari Odilaga kelib, bizga yana ish o'rinini ko'paytirish taklif qilishdilar. 4 ta tikuv mashina berdi. Kam ta'minlangan oilani ishga oldim. Uyda o'tirgan yo'llarga ish xabar beryapmiz. Reja qilyapmiz. Hokim yordamchisi bizga joy bilan kredit masalasida yordam beradigan bo'ldi. Biz endi biznes rejamizga asosan 30 kishini ish bilan ta'minlamoqchimiz. Hozirgi kunda mana shu mahallamizda 5 ta oilaviy korxona ochildi. Xatlov davomida aniqlangan ishsizlarni 25 tasi doimiy ish joyiga ega bo'ldi. 5 ta mavjud korxonalarga imtiyozli mablag'lar berib, ular ishlab chiqarish quvvatini oshirdik. 5 ta korxonaning quvvati oshirilib, bu yerda yangi ish o'rinlari tashkil etildi. Bulardan biri mana Matluba ona oilaviy korxonasi. Ular hozirgi kunda 25 ta ish o'rni yaratgan. Undan tashqari bular mahalladagi tikuv mashinasiga ega bo'lgan ayollarni kasanachilik uslubida birlashtirib ishlar tashkil qilib berishgan. Kasanachilik asosida ko'pchilik aholini bandligi ta'minlangan. Hisobot davrida temir daftarga kiritilgan oilalarning daromad manbai shakllantirilib, ularning barchasi ro'yxatdan chiqarildi. Ayollar daftaridagi 57 nafar, yoshlar daftarida turgan 6 nafar fuqaroning bandligini ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Mahalladagi ehtiyojmand oilalar, 42 nafar nogironligi bo'lgan shaxslarning holidan xabar olinyapti. Ularning 18 nafariga oziq-ovqat, yoshi ulug' nuroniylarga dori-darmon mahsulotlari olib berildi. Yaqinda hokim yordamchisining homiyligi asosida ana shu toifada oilalarda istiqomat qiluvchi bir guruh yoshi ulug' odaxon va onaxonlar, mehnat faxriylarining viloyatdagi ziyoratgohlar, shuningdek poytaxtimizning diqqatga sazovor joylariga sayohati uyushtirildi. Odiljon kelgandan beri hamma o'zgarishlar juda ham katta. Qiynalganlarga yordam beryapti, yo'qchilarni bor qilyapti shu bola. Menga ham o'zimga ham qancha yordam berdi. Banisalarga yotqizdi, davolatib chiqdi, tekinga. Navro'z bayramini uyushtirdi, juda ham chiroyli bo'ldi. Maktablarga mana suvlar chiqazib berdi. Mana mahallalarimizni obod qildi. Uyma yurib odamlar bilan muloqot qilyapti. Xariyalarni yig'di, ziyoratlarga zangi buvalarga bordik, o'qimay teatrlarga bordik. Hamma keksa ayollarimiz hammasi xursand, duo qilishdi. Onlayn mahalla elektron platforma dagi ma'lumotlarga ko'ra, bugun hududda 17 nafar yoshlar ishsiz hisoblanib, ularning orasidan tadbirkorlikka ishtiyoqi bo'lgan 8 nafari kasb-hunarga tayyorlash kurslariga yuborilgan edi. Kechga yaqin sektor boshlig'i hamkorligida ana shu yigit-qizlarga maxsus o'quv kurslarini bitirganligi to'g'risidagi sertifikat topshirildi. Uyda pishiriqlab pishirib sotardim. Shu mahallada hokim yordamchilari borishdi. Men keyin taklifda aytdim. Ishchi kengaytirmoqchiman, sexga o'xshab ochib birikti ayollarni ish bilan ta'minlash niyatim deb aytdim. Ular tavsiyasi bilan o'qishga bordim. 3 oylik kursda o'qib chiqib, mana sertifikat oldim. Menga 33 million kredit beradigan bo'lishdi. Men unga asbob-uskunalar olmoqchiman, muzlatgich, pechlar olmoqchiman. 4-5 ta ayollarni ish bilan ta'minlamoqchiman, kengaytirib. 3-4 yildan beri hech qayerda ishlamasdim. Ishchi guruhi uyimizga borib, mani yoshlar daftariga kiritdi. Chorvachilikni rivojlantirish uchun kredit olish niyatim aytdim. Bular menga o'qish taklif qilishdi. O'qishda o'qidim, sertifikat berishdilar. 33 million kredit olmoqchiman. Qo'y sotib olib ko'paytirib, shunaqa qilib o'zim band qilaman. Endilikda ular hokim yordamchisining xulosasi bilan 33 million so'mgacha bo'lgan imtiyozli kreditni olib, o'zlarining tanlagan sohalari bo'yicha bizneslarni boshlashadi. Sektor vakillari bilan o'tkazilgan mahallabay o'rganishlarda sayyor qabullarda aholi murojaatlarining asosiy qismini ichki ko'chalarning ta'mir talabligi, elektr ta'minotidagi uzilishlar bilan bog'liq masalalar tashkil qilgan. Ana shu e'tirozlar inobatga olingan holda Tinchlik ko'chasi bo'ylab 700 metr masofaga asfalt yotqizildi. Ko'rinib turibdiki, mahalladagi hokim yordamchisi har bir xonadonning ichiga kirib boryapti. Odamlarning dardu tashvishi, muammolari bilan qiziqmoqda. Buning natijasida hududlarda tadbirkorlik rivojlanyapti. Fuqarolarning bandligi ta'minlanmoqda. Aholining daromadi oshyapti. Yangi tizimdan ko'zlangan maqsad ham ana shunda, oilalarning turmush farovonligini yaxshilashga, xalqimizning roziligini olishga qaratilgani bilan o'ta ahamiyatlidir.